Barchaga salom. Hayvonot olami ne kadar ajoyib va sirli. Ko'p tur jonzotlar olimlar tomonidan o'rganilmoqda va yana ko'plari hali ham o'rganilmagan. Sayyoramizda shunday joylar borki, u joylarda juda xavfli jonzotlar yashaydi. Bu tom ma'noda hamma uchun xavflidir. Azizlar, nafasingizni rostlab oling va ko'zingizni ekrandan uzmang. Chunki dunyodagi eng xavfli mavjudotlar bilan tanishib olamiz. Qani ketdik. Piatsti drevalaz, kichik qurbaqa. O'zidan 100 ga yaqin zaharli moddalar ishlab chiqarishiga ishonasizmi? Ishonmasangiz bekor qilasiz. Chunki piatsti drevalaz kichik bo'lsa-da, juda xavfli jonzot hisoblanadi. Ты превратишься в безрукую, безногую, безглазую какашку. Bu qurbaqaning og'irligi 2 grammdan oshmaydi. Uzunligi odatda 20-40 mm bo'ladi. Kam hollarda 60-80 mm yetadi. Old va orqa oyoqlarida maxsus sorg'uchlari bor. Sorg'uchlar yordami bilan qurbaqa osilgan shoxlar va barglar bo'ylab osongina harakatlanadi. Miniatura amfibiyasi tashqi tomondan juda chiroyli, ammo juda kuchli zahri bor. Markaziy Osiyodagi har qanday kobradan ham ko'proq xavfli hisoblanadi. Drevalaz nerv paralitik zahar ishlab chiqaradi. Batraxotoksin deb nomlanuvchi zahar tanaga kirgandan so'ng 20 daqiqa o'tgach inson yuragini to'xtab qolishiga olib kelishi mumkin. Boshqa bir zahar pomelotoksin teriga tushganda qattiq bosh og'rig'i va mushaklar og'rig'iga sabab bo'ladi. Shuningdek ko'ngil aynishi va poy tortishiga olib keladi. Markaziy yoki Janubiy Amerikaga borish niyatida bo'lsangiz, ehtiyot bo'ling. Aynan o'sha o'lkalarda bu xavfli qurbaqani uchratishingiz mumkin. Ular Braziliya, Kolumbiya, Peru, Panama, Kosta-Rika va boshqa bir qator mamlakatlarda yashaydilar. Yashash uchun ular tropik ormonlar, savanna tog'lari, daryo qirg'oqlari va ko'llarni tanlaydilar. Taypan, ehtimol bu quruqlikda yashovchi eng zaharli ilon. U Avstraliyaning shimoli va shimoli sharqiy sohillarida va Yangi Gvineyaning janubiy sharqida yashaydi. U kobralar va shaqqilloq ilonlardan ham xavflidir. Tishlarining uzunligi 13 mm yetadi. U haqida o'ylashning o'zi qo'rqinchli. Agar siz u qanchalik xavfli ekanligini bilmasangiz, mana sizga qiziqarli fakt. Katta yoshliklarni taypan chaqsa, 45 daqiqa o'tib o'limga olib keladi. Ajablanarli tomoni shundaki, bu jonzot hech qachon odamlarga yaqinlashmaydi va umuman ulardan uzoqroq yashashni afzal ko'radi. Taypanga yaqinlashganimizda u xavfni his qiladi va tajovuzkor bo'lib qoladi. U kulcha singari o'ralib olib boshini baland ko'tarib silkina boshlaydi. Raqib yaqinlashganda unga tashlanadi. Taypan zahri juda kuchli, qonni qo'yiltiradi va nafas olish tizimini falaj qiladi. Bu haqida gapirish juda achinarli. Ammo Avstraliyaning Queensland shtatida taypanning har ikki chaqishining biri fojiali yakun topadi. Qotil asal ari. To'g'ri, bu qo'rqinchli eshitiladi. Bu zaharli mayda hasharot turi Afrika yovvoyi asalarisi bilan Yevropa asalarisining chachishi oqibatida paydo bo'lgan. Bu turlarni chachishtirishdan sabab nima deysizmi? Chunki Afrika asalarisi yuqori tezlik va hayratlanarli darajada kuchli edi. Ular ertalabdan kechgacha ishlab, juda ko'p asal yig'ishar edi. Ikki turni birlashtirish natijasida uy sharoitida yashovchi yangi turni yaratmoqchi bo'lishgan. Genetik olim Uweker bunday tajriba nimaga olib kelishini tasavvur ham qilmagan edi. Kashf etilgan asalari tanasi oddiy asalari tanasidan kattaroq bo'ladi va yorqin rangi bilan ajralib turadi. Asalari agressiv, juda tez qo'zg'aladi va juda uzoq vaqt davomida tinchlanadi. Qotillar qurbonga to'dasi bilan hujum qilishadi va uni uzoq vaqt ta'qib qilishadi. Bu kichkina yirtqich hayvonning toksik zahri ko'ngil aynishi, poy tortishi, tutqanoq, yurak va buyrak yetishmovchiliklarini keltirib chiqaradi. Ta'qib qilish davomiyligi 500 dan 800 ga qadar chaqishlar bilan tugaydi. Bu turni Antarktidadan tashqari barcha qit'alarda ko'rishgan. Asalarlar yashash uchun uzoq o'rmonlarni, butazorlarni, tog' daralari, g'orlar va hatto yer teshiklarini tanlaydilar. Afrika bufalosi. Ajoyib va shu qatorda kuchli shoxlar hamda kuchli bosh suyagi bo'lgan bufaloni bejizga qora o'lim deb atashmaydi.
Afrika qit'asida bu eng xavfli va shafqatsiz hayvondir. Uning og'irligi 900 kilogramga yetishi mumkin. Uzunligi 2,5 metr. Buffalo o'txo'r jonzot, lekin odamni u mutlaqo oyoq osti qila oladi. Shuning uchun sayyohlar yoki ovchilar bu hayvondan ehtiyot bo'lishlari kerak. Ayniqsa butun podadan. Buffalo faqat odamlar tomonidan tajovuzni his qilganidagina o'zini himoya qilishga o'tadi. Buffalolarning shiori bor. Bir kishi hamma uchun, hamma bir kishi uchun. Bu hayvonlar o'z kuchlarini qanday ishlatishni bilishadi. Ular dushmanga turli yo'nalishlardan yaqinlashadi va soatiga 50 km tezlikda quvishadi. Bunda hujumdan so'ng qochib qutulish amri mahol. Ma'lumotlarga ko'ra, boshqa yirtqich hayvonlarga qaraganda ko'proq odamlar buffalodan aziyat chekishadi. Kuba meduza. Kuba meduza dengizda yashaydi. Uzunligi taxminan 3 metr va og'irligi 2 kg atrofida bo'ladi. Boshqa turlar orasida ularni aniqlash oson. Kuba meduza qo'ng'iroq yoki konus shaklida bo'ladi. Bunday meduza Filippin va Vietnam qirg'oqlari yaqinidagi suvlarda, shuningdek Avstraliyaning shimolida yashaydi. Har yili 100 ga yaqin odamlar ushbu meduzaning qurboniga aylanadi. Kuba meduzadan zaharlanish bir necha daqiqada yurak, teri yuzasi va asab tizimiga ta'sir qiladi. Aytgancha, nafaqat tirik meduza xavfli, uning o'lgan tanasi ham odamni shok holatga tushirib qo'yishi mumkin. Jabrlanuvchi darhol tibbiy yordamga muhtoj bo'ladi. Shuning uchun ta'til paytida biz ro'yxatga olgan dengizlarda iloji boricha ehtiyot bo'lishingizni so'raymiz. Taroqsimon timsoh. Agar siz Indoneziya, Afrika, Yangi Gvineya, Sharqiy Hindistonga yoki Vietnamga bormoqchi bo'lsangiz, bilib qo'ying. U yerda taroqsimon timsoh yashaydi. Tajovuzkor va xavfli yirtqich. U shunchaki sizga hamla qilmaydi, ammo uning hududiga kimdir kirsa, u himoyalanadi. Uni bezovta qilganlar afsuslanadi. Taroqli timsoh esda qolarli ko'rinishi tufayli shunday nomlanadi. Teri bo'rtmalari ko'zining oldidan boshlanib, dumining oxiriga qadar cho'zilgan. Bu yirtqich juda katta, qo'rqinchli va o'z qurbonlari uchun shafqatsizdir. Erkagining uzunligi 6 metrga yetadi va og'irligi 1 tonnadan oshishi mumkin. Bunda yirtqich hayvon bilan uchrashgandan keyin omon qolishning iloji yo'q. Taroqsimon timsohlar dengiz bo'ylarida yoki chuchuk suvli, odamlarga to'satdan hujum qilish mumkin bo'lgan joylarda yashaydi. Qo'rqinchli narsa shundaki, hatto yaxshi ovqatlangan timsoh ham bir oz shovqinni sezsa odamga hujum qilishi mumkin. Katta timsohlarning deyarli dushmanlari yo'q. Ular uchun asosiy xavf bu qurollangan odamlardir. Braziliya sayyoh o'rgimchagi. Bu jangovar o'rgimchak o'z qarindoshlari orasida eng zaharli bo'lganlar ro'yxatidan joy oldi va hatto Guinnessning rekordlar kitobiga kirdi. Bu tik oyoqli qotil turli xil nomlarga ega. Sayyoh, yuguruvchi o'rgimchak, banan o'rgimchak. Uning uzunligi 15 cm yetishi mumkin. Shkaf yoki biror bir joyda bunday o'rgimchakni uchratishni istamasdim. Ammo markaziy va janubiy amerikaliklar banan o'rgimchaklarini nafaqat tropik o'rmonlarda, balki o'z uylarida uchratishadi. Bu xavfli mehmonning didi yaxshi. Nomlardan birini bilganingizdek, o'rgimchak banan yeyishni kanda qilmaydi. Shuningdek, kichik hasharotlar, kichik sudralib yuruvchilar va hatto vaqti-vaqti bilan qushlarni ham tanovul qiladi. Agar o'rgimchak xavfni sezsa, u tajovuzkor holatga o'tadi. Dushman tomon yuguradi va hujum qiladi. Braziliya o'rgimchagining zahri keksalar va bolalar uchun ko'proq xavflidir. Zahar tarkibidagi kuchli neyrotoksin mushaklarning falajlanishiga olib keladi. Bu esa nafas yetishmovchiligini keltirib chiqaradi. Odam qattiq og'riqni his qiladi va tanasini boshqara olmaydi. Agar o'z vaqtida yordam ko'rsatilmasa, chaqishdan bir necha soat o'tgach o'limga olib kelishi mumkin. Uning zahriga qarshi faqat birgina dori kashf etilgan. Azizlar, videoyimiz shulardan iborat edi. Agar videoyimiz yoqqan bo'lsa, like tugmachasini bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha, xayr.